Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, sizlar bilan men yana Ispandiyor Dehqonov. Bugun sizlar bilan biz sholi chiqaradigan stanoglar, ya'ni ajvozlar haqida ma'lumot beraman. Qo'ldan kelgancha videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Qani bo'lmasa biz boshladik. Mana qadrli obunachilarimiz, sizlarga aytganimizdek mana biz yetib keldik, mana stanoglar ko'rishinglar mumkin. Bu yerda xonaning hajmi taxminan qancha edi aka? 1 sotikcha chiqadi. Xo'p, mana bu yerdan nomi nima edi bunaga? Elak. Elak bizga. Holi tushadi. Holi elanganda poxola tosh ajralarining. Ha, hop. Keyin elevator deyiladi. Shu tepaga chiqib ketadi. Ha, ko'rishlar mumkin. Bu yerdan sholi tushib, elakdan o'tib elangan holatda mana bu yerga tushar ekanda elevatorga tushib mana buni cho'michib olgan cho'michda tepaga chiqib ketadi. Bilmaganlar uchun bilishinglar mumkin. Mana bu yerga tushar ekanda keyin bu nomi nima edi buni? Xitoy. Xitoyga tushadi keyin. Xitoyga tushib archib beradi. Archib beradi. Xo'p. Bu stanogimizni narxi qancha buni mashhur hozir? Buni narxini adashmasam 1200 ga tushdi degandingiz, ha? Buni 1200 ga tushdi. Xo'p. Masalan, undan keyin, xo'p, mana. Shundagi variant elevator bo'ladi. Bunga tushadi. Shon haligi sal kuruch holatni ochib beradi, bunlarga o'tadi keyin. To'rtta archimamiz bor. Archimalarga tushib. Mana ko'rishinglar mumkin. Hozir motorlarni donasi necha puldan tushdi? 1.5 milliondan tushdi. Mana kichiklarichi bular. 1 milliondan. Mana ko'rishlar bu yerda ham bor ekan, mana bu yerdan kattasi bor. Mana bu yerda ham bor. Hop. Ko'rishlar mumkin. Hozir buni materialini o'zi metrini qancha degandingiz buni? 50 mingdan. Qolgan materiallarini uy sharoitida o'zlari qo'ldan kelgancha qilishgan. Undan keyin mana bu yerda ham bor. Bu nima edi nomi? Elaydi mana. Bu yerdan solib, mana bu yerga tushadi, elanadi. Ikki qavatlagan elagi. Ko'rishlar mumkin mana qo'ldan kelgancha bor sharoitdan foydalanishgan. Bu yerda ham mana yana bitta o'zlari yasagan stanoyi. Buni nomi nima edi aka? Duku deyiladi, u makka nuqola deyiladi. Duku. U holatda mollarga talab qilgan qo'ylar bergani yem. U ham yaxshi. Buni ham motor adashmasam 1.5 milliondan oshiqroq shekilli, katta ekan bu motor. Qo'ldan kelgancha uy sharoitida materiallar topib yasashgan. Xo'p, endi hammaga qiziqdi aka, buni hozir toz deyarli bitmagan, lekin shu holat kelguncha qancha pul ketdi? 7.5 ming ketdi. Ha, 7.5 ming ketdi ana. Stanoglari mana bu yerda hamma yo'g'i bor. Uy sharoitida boshlayman, shunaqa ajvozxona quraman deganlarga nomerlarini qoldirishimiz mumkin, opisaniyaga yozib qo'yamiz. Sizlarga yaxshi shunaqa yasaydigan ustalarni nomerini yozib qo'yamiz, aloqaga chiqib so'rab olishinglar mumkin. Hop. Mana asosiy yana bir tomoni bor. Bu yerdan to'pongacha ketadi. To'pongacha. Mana ko'rishinglar mumkin, mana to'ponda bu xonada. Shamoladami? Shamoli, hovli haydaydi. Xo'p, nariga xonaga bir kirib ko'ramiz. Mana to'ponxona, bu pastdagisini, pastdagisi nima deganda aka bu de? Ashi, to'pon archib beradi, pastga tushgan. Tepasidagi ashi to'pon. To'pon mana deb tepada. Ikkitadan o'tadi. Ikkitadan o'tadi. Mana ko'rishlar. To'pon mashaqa chiqadi. Mana xonaning hajmi ancha yaxshi, normal holatlari. Hali ishga tushmagan ko'rishlar mumkin. Hali ishga tushgan holatda to'pon ancha ko'p bo'ladi. Xudo xolasa, ya'ni yangi ishga tushib ishlayotgan jarayonni sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p. Mana xo'langiz tanishtirib o'tdik kanalimiz obunachilari sizlar uchun. Kanalimizga a'zo bo'lmaganlar kirib, podpisasiyani bosib, keyin qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Rahmat hammalarga.